Andijon viloyati Asaka tumani hokimi 25 yilkuni o'tkazgan majlisda prezident kelishiga ko'cha bo'yidagi uylarni chiroyli qilib ko'rsatish uchun ularni ta'mirlash davlat muassasalari zimmasiga yuklatildi. Ozodlikka yuborilgan majlis audioyozuvidan hokim ekani aytilgan shaxs Asakadan Marhamat tumanigacha yo'l bo'yidagi uylarni bezashni har bir tashkilotga bo'lib berar ekan, buning davlat siyosati ekanligini qayta-qayta ta'kidlaydi. Ayni kuni ozodlikka Farg'onadan yuborilgan videolarda yana prezident keladi degan taxmin ortidan davlat idoralari xodimlarining o'z ishi qolib, jazirama issiqda odamlar uy tomlarini arzon suv bo'yoqqa bo'yashga majburlangani aks etgan. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. Asaka tumani hokimi Erkinjon Yakubov shahar va tumandagi barcha tashkilotlar rahbarlari ishtirokida majlis o'tkazib, unda prezident kelishiga zarbdor 10 kunlik e'lon qildi. Ozodlikka majlis tugashi bilan yuborilgan audio yozuvda ana shu 10 kunlikda qilinadigan ishlar rejasi buyurildi. Yozuvdan tuman hokimi xodimi ekani tushuniladigan amaldor sentyabr oyida prezidentning Andijon viloyatiga kelishi ehtimoli borligini ayta turib, davlat idoralari rahbarlariga Asakadan Marhamat tumanigacha bo'lgan yo'lning ikki tomonini chiroyli qilib qo'yishni buyuradi. Hokim o'rinbosari har bir tashkilot rahbariga senga mana bu yerdan bu yergacha, bu oshxonadan mana bu uygacha deb 10-10 bo'lib berdi. Tumandagi biror bir tashkilot vazifasi qolmadi. Aholi uylarni ko'cha tomonini suvaysan, oqlaysan, tomlarni bo'yaysan degan topshiriq bo'ldi. Hech kim e'tiroz bildirmadi. Hamma xo'p deb qabul qildi, deydi majlis qatnashchilaridan biri. Davlat muassasalaridan biri mutasaddisi prezident men uchun ko'zbo'yamachilik qilmanglar deb turgan bir paytda berilayotgan bunday buyruqlar majburiy mehnatga yetaklayotganini aytadi. Mana qarang, bizning tashkilotga ham kamida 10 aholi uyini ko'cha tomonini chiroyli qilib qo'yish topshirildi. Bu uchun 10 kun ishchilarimni majburiy mehnatga jalb qilishga, bu uylar remonti uchun kamida 2 million so'm topishga majburman. Xo'sh, nima qilamiz? Albatta, kapital remont bo'lmaydi. Hamma ish qo'l uchida bo'ladi. Devorlar nomiga suvab qo'yiladi. Tomlarning ko'cha tomoni ham eng arzon kraska bilan bo'yab qo'yiladi. Bu ko'zbo'yamachilikdan boshqa narsa emas, dedi mulozimlardan biri. Ozodlikka yuborilgan audioyozuvda tuman hokimi Erkin Yakumov deb ishonilayotgan shaxs prezident kelishi uchun yo'llarni tartibga keltirib qo'yishni viloyat hokimi buyurganini aytadi. Viloyat hokimi menga odam yuzasidan yaxshi gapiryapman. Ukajon, mana prezident bu yerga bordi, prezident kelishi tezlashib ketyapti, marhamatga boraman debdi. Shuning uchun mana bu yo'llarni to'g'irlab qo'ying deb yaxshi gapirdi. Men yaxshi gapning gadosiman. O'ylaymanki, sizlar ham. Men aytyapman, hamma uyni qilma, kallarni ishlatib, siyosat qildirib, yaxshi gapirib qildirish kerak, deydi hokim. Tuman hokimi prezidentning ko'zini quvnatish uchun archalarni yoshartirishni ham topshiradi va Mehnat kodeksiga zid ravishda odamlarni yozning jaziramasida 14 soat ishlatishni buyuradi. Ozodlik tuman hokimi Erkin Yakubov va uning qurilish ishlari bo'yicha o'rinbosari bilan bog'lanishga harakat qildi, ammo kun davomida na hokim, na uning o'rinbosari qo'ng'iroqlarga javob berdi. O'zini hokim o'rinbosari Durbek deb tanishtirgan mulozim 25 iyul kuni hokim o'tkazgan majlisdan xabar yo'qligini va hokim bilan bog'lanish imkonsiz ekanini aytdi. Ozodlik 25-yil kuni Asaka tuman rahbarlarining uylar tomini davlat muassasalarining xodimlarini majburiy mehnatga chiqarish orqali prezident kursinga bo'yash buyrug'ini o'rganayotgan mahal tahririyatga Farg'onadan shunga uyqash video yuborildi. Kun issig'ida kimningdir tomini bo'yashga majburlangan ishchi o'z tumanida borayotgan keng ko'lamli majburiy mehnatga, xususan o'zi qilayotgan ishga izoh ham beradi. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida davlat byudjet tashkilotlari majburiy mehnatga jalb qilinyapti. O'zbek energiya, Ustransgaz, Vodiy gaz ta'minot, soliq bo'limlari, mana hozir ko'rib turgan barcha sizlar ko'rib turgan qizil tomlar mana shu davlat byudjeti ishchilari tomonidan remont qilinyapti. Eng achinarli ahvol bu yerda texnika xavfsizligi yo'q, qo'limizda bo'yoq, shotka, eng yomoni mana tepamda 220 volt ketyapti. Faqat majburiy mehnat. Mana shu tomda o'zim qadrimga xafa bo'lib, bo'layotgan islohotlar qop ketyapti. Mana mana shu tomlarni o'zimiz o'tirib, ustida sim yog'ochlar tayida o'zimiz remont qilyapmiz mana. Deydi videoda aholi tomini bo'yayotgan ishchi. Majburiy hasharchi ozodlikka yuborgan ikkinchi videosida bo'yalayotgan tomlarning shunchaki ko'zbo'yamachilik uchun sifatsiz bo'yoq bilan bo'yalayotganini ham tushuntiradi. Asli tom bo'yalayapti. Bu bo'yoqlar kilosi 10 kilosi 18 ming so'mlik emulsiya bo'ladi. Mana hozir issiq 40 gradus tepasida. Bu narsa 2 kun turadi yoki turmaydi. Ana o'zingizlar ko'rib turasizlar, oqshayishni boshlagan ana shu tom. Mana bu yangi bo'lyapti. Unisi kecha bo'lgan tomlar, kecha kraska bo'lgan tomlar. Bunga kim chora ko'radi, xudo biladi. Deydi aholi tomini bo'yayotgan ishchi.
Prezident Shavkat Mirziyoyev Sirdaryo viloyatining Sayxonobod tumanida qilgan chiqishida o'z tashrifi uchun oldindan tayyorlangan ko'zbo'yamachilik ishlarini tanqid qilib shunday degan edi. Mana shu hududlarga tashrif bo'yicha men bilmayman, albatta men ko'p tayyorgarlik qilmasin deb atrofimdagi kattakonlarga ham topshiriq beraman, lekin ko'p joylarda juda ko'p ko'zbo'yamachilik. Ochiq gap, menga juda nafrat paydo bo'layotgan narsa. Bir paytlari o'zim shunga juda katta qarshilik qilgan ishlarga bugun mana shu ko'zbo'yamachilik qilish odamlarni, ayniqsa ijtimoiy soha odamlarini, maktablardagi talabalar, o'quvchilarni majburlab obodonlashtirish, tayyorgarlikka chiqarib qo'yishlaring, bu mana oqsoqollar o'tiribdi, deputatlar, siyosatga xiyonat qilyapsizlar. Faqat menga xiyonat emas, siyosatga xiyonat qilyapsiz. Kimga kerak? Men kim men devorda orqasida nima borligini, O'zbekistonda qaysi ko'cha shipirilganligi, qaysi daraxt yiqilib yotganini juda yaxshi bilaman. Men yurakkan yo'ldagi narsalarni bo'yab qo'yganlaring bilan odamlar rahmat demaydi. Degan edi Shavkat Mirziyoyev. Ammo prezident qanchalik aytsa ham, lekin hokimlar baribir uning tashrifiga ko'zbo'yamachilik ishlarini davom ettirayotgani haqida Ozodlikka xabarlar ko'p kelmoqda.